Bu video 2022 yılının yozda olingan. 9 yoshli Veronika kuchli og'riqqa qaramasdan barmoqlarini qimirlatishga urinmoqda. Unga fizioterapevt Sergey Huda yordamlashyapti. U barcha qarindoshlari jami 9 kishi bilan bomba panada bo'lgan. Guvohlarning aytishlaricha u yerga tank snaryadi tushgan. Hujum 2022 yılının aprelda Donbasning Ugledar shahrida bo'lgan. Veronikaning oilasi portlashlardan qochib, ko'p qavatli uy podvalga yashiringan. Ular 9 kishi edi. Hujum paytida Veronikani buvasi va buvisi panaga olgan. Ular hammasi halok bo'lishgan. Faqat Veronika tirik qolgan. Babusha Nina bo'la. Nina buvim o'sha yerda edi. Anton dadam ham. Onamni eslamayman. U yerda Ani xola va Alek amaki ham bor edi. Ehtimol u Alek emasdir. Veronikani shifoxonaga og'ir ahvolda olib kelishadi. Boshi va bo'yindagi snaryad parchalari bilan. U Lvovdagi 1-tibbiyot birlashmasiga qarashli Sveta Nikolayev shifoxonasida yurishni, jismlarni ushlashni va kulishni qayta o'rganguncha bir necha oy davolanadi. Tarkibida bir nechta shifoxonalar bo'lgan Lvovdagi 1-tibbiyot birlashmasi Ukrainaning front ortidagi yirik tibbiyot xabiga aylandi. Urush boshlanishidan so'ng bu yerda bolalar jonlantirish bo'limi va yengilmas deb atalgan tiklanish markazi ochildi. Veronikaga qaragan hamshiralardan biri Shmigelyuk davolanish davrini shunday eslaydi. U har kuni ertalab bizning kelishimizni kutardi. Uyga qaytishimizda esa yig'lardi, chunki o'zining qaytadigan joyi yo'qligini yaxshi bilardi. Shuning uchun uyga qaytyapmiz deb aytish ham og'ir edi. Sog'ayishidan bir yil o'tib ham Veronika hayotini saqlab qolgan kishilarni yo'qlab shifoxonaga kelib turadi. Veronika bugun tutingan oilasida yashaydi, maktabga qatnaydi. Bir yil muqaddam normal hayotga qaytishini xayolga ham keltira olmasdi. Bu yerda mening tanishlarim ko'p, ular do'stlarim. Bugun men uchun eng yaxshi kun. Veronika Lvovdagi shifokorlar tomonidan hayoti saqlab qolingan 350 nafar bolalardan biri. Fizioterapevt Huda ularning barchasini yaxshi eslaydi. Ularni unuta olmayman, hayotimning bir qismiga aylanishgan. Tiklanish bo'limi direktor muavini Igor Kashivka ayni paytda 1-tibbiyot birlashmasi uskunalar xaridi uchun 950 ming dollar yig'ishga kirishganligini ta'kidlaydi. Avval biz 600 nafar bemorga tiklanishga yordam berar edik. Endi kengayishimiz ortidan 1200 kishiga ko'mak ko'rsatyapmiz. UNICEF ma'lumotiga ko'ra, Rossiyaning 2022 yil fevralda boshlagan urushi ortidan 1000 nafar atrofidagi ukrainalik bolalar jarohat olgan. 525 nafari halok bo'lgan. Amerika ovozi uchun Amelian Ashudulyak, Malik Mansur.